Bizda yillik foizgacha ish o'rinlari qisqardi va uyda o'tirgan odamlarga, ya'ni bizni xodimlarimizga yillik foiz miqdorida ish haqisini biz to'lab keldik. Qisman qaysidir joylarda prezidentimiz borganlarida shunaqa bir tashabbuslar oldinga surilyapti-yu, lekin u sezilarli darajada hech qanaqa ya'ni bir ommaviy o'sha tadbirkorlar qatlamiga misol uchun bir katta bir dalda bo'ladigan narsa kuzatilmayapti to'g'risi. Lekin e'tirof etishimiz kerak. Misol uchun qanaqadir oddiy nima deydi? Ya'ni bunaqa katta bir global o'zgarish bo'lmasa ham, lekin qisman nimalargadir imkoniyatlar yaratib berilyapti. Misol uchun 15 maygacha bo'lgan qarzdor tashkilotlarida, davlatdan qarzdor tashkilotlarida penyasi misol uchun hisoblanmaydi. Soliqlar, misol uchun soliqda ijtimoiy to'lov misol uchun 12 foizda hozir 1 foizga tushdi. Yana shu bilan birga NDS, agar 100 korxonalar 100 foiz elektron оборотga o'tgan bo'lsa, ulardan 3 oygacha NDS, ya'ni qo'shimcha qiymat solig'i olinmaydi. Ya'ni 3 oyda har kvartalda bir marta to'lasa ham bo'ladi degan qarorlar qabul qilindi. Qo'shimcha ish o'rinlari yo'q, chunki biz davlat korxonalari va chet davlat ya xorijiy kompaniyalar bilan ishlaymiz. Misol uchun Samsung, Hyundai, Gusan, Hanjun, shunga o'xshagan yana Lukoil va yana boshqa investitsiya olib kirgan tashkilotlar bilan ishlaymiz. Ularda qurilish ishlari to'xtaganligi sababli, karantin sababli to'xtaganligi sababli bizga ham talab kamroq, ya'ni savdo sotiqda yoki qurilish ishlarida. Shu bilan birga bizda ham taklif o'z o'rnida taklif potensiali yana qo'yilaydi. Shu nuqtai nazardan, ya'ni bizda hozir qo'shimcha ish o'rin ochishga taklifimiz yo'q. Buning uchun sizga davlat qanday yordam qilishi kerak? Davlat yordam qilishi, misol uchun, har doim tanqid qilaman, misol uchun avtoyo'l tizimi juda qoloq va to'lov tizimlari umuman talabga javob bermaydi. Ya'ni to'lov qilish qobiliyatiga davlat korxonalari judayam oqsaydi, xususan o'sha avtoyo'l kompaniyasi. Misol uchun 2 yil, 3 yil, 4 yillik pullarimiz bor, ololmagan. Ya'ni bu inflyatsiya nuqtai nazaridan bizni korxonamizni iqtisodiy tarafiga juda katta zarba beryapti. Ya'ni bitta biz mana nima deydi, bizni korxonamiz kesimida oladigan bo'lsak, mana shunaqa, agar respublika miqyosida oladigan bo'lsak, ya'ni minglarcha kompaniyalar bor, ana shunaqa nima deydi, shartlarni bajarmasligi, ya'ni davlat korxonalarini shartlarini bajarmasligidan inqirozga uchragan. Qozog'istondagi 2,5 oylik karantin vaqtida ishsizlar soni 130-150 mingga ko'paydi. Ya'ni oldingi 500 ming odamning o'rniga 650 ming odam ishsiz bo'ldi. Lekin katta mablag'lar shu ish o'rinlarini ochilishiga, tadbirlarga qaratildi. Bu yerda mana bu byudjet korxonalarini remont qilish, ko'chalarni remont qilish, boshqa ham shu unaqa ishlarni uyushtirishga davlat 1,2 milliard dollarlik mablag' ajratdi. Shuning uchun umumiy endi yillik hisobida 1 millionga yaqin ish o'rinlarini tuzdi. Xalqqa 1 milliard dollarga yaqin yordam puli berildi. Ya'ni bu 42.500 tangalik, ya'ni 100 dollarlik yordam puli, bu 4 million odamga berildi. 500 ming odamga 50 ming tangadan bu Nur Otan partiyasining jamg'arma puli sifatida muhtoj odamlarga berildi va pensionerlarga 15 ming tangadan, ya'ni bu bir 50 dollardan kommunal to'lamlarini yordam berildi. Umumiy qiymati shu katta haligi 14 milliardlik mablag'lar asosan banklarga, katta korxonalarga, kichik va o'rta biznes korxonalariga yordam berildi.